Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hozir bu efir surochni где-то 11:30 atrofida kech payt. Hozir Moskva vaqti bilan hozir Targ'ov sentrda kunduzi bugun Ramazon bayrami ekan. Yana tabriklayman hammani. Hozir surochni xabar O'zbekiston fuqarosi Hindistonga aldash yo'li bilan O'zbekistondan kelib, nankalik qilasan deb turib Hindistonga olib borishgan ekan. Hindistonda prostitutsizm bilan shug'ullanasan deb majburlabdi. Qanaqadir vaqt singlimiz 19 yashar ekan, ancha bo'yicha nimalarni yozib oldik. Imondan telefon qiladi. Agar men hozir konsulstvoga boradim, bular biz hech narsa bilan yordam bera olmaymiz degan nima qildi? Xohlagan joyinga boribdi. Politsiyaga ariza yozishim hojat yo'q deyapti. Hozir yozadigan bo'lsam krokodillarga yem qilib yuborishadi. Keyin sparovka olishadi ekan politsiyadagilardan, что cho'milib krokodil yuvordi deb. Bunaqalar bu prikrivat qilib turishar ekan. Bu singlimizni aytishi bo'yicha hozir o'rmonlarda qochib yuribman deydi. Ariza yozalmayman, pasport hujjatlarim yo'q deyapti. Yordam beringlar deyapti. Hozir spechkada bezmontaj как есть chiqarib yuboramiz, keyin o'zi bilan spokoyni efir qilamiz. Hozir kimdir uylarida, shu qishloqlarda hozir o'zi bilan efir qilamiz. Ertagami bo'lib podrobni ko'ryapsizlar, soqollarim o'sib ketgan. Hozir surochni qo'yib yuboramiz. Ko'proq tarqatishga xohlaymiz bu narsani, чтобы hujjati yo'q. Agar birontasi hozir bu videoni ko'rgandan keyin buni o'ldirishga tushadi. O'ldirib yuborishi mumkin meni, deyishyapti. Hozir danlarni aytib beraman. Spetsslujba, posolstvodagilar, xodimlar O'zbekistondagi Suriyadan olib chiqib ketdi. O'zimiz O'zbekiston fuqarosini, buni ham olib chiqish ishlarini so'raymiz. Hozir danlarni aytib beraman. Allamova Tamara 19-11-90 yil, Xorazm viloyati Urginch tug'ilgan. Hindistonda 04-01-2019 yili borgan. Fevralda oxirida qochib chiqib 3 oydan beri sarson bo'lib Dehli shahrida atrofida yuribdi. Hujjati haqsiz, politsiyaga borsa qo'rqib, konsulstvoga borsa qo'pol muomala bo'lib yordam bermabdi. Hozir menga shu informatsiya yetib keldi. Hozir yerdan cheriz orqali bizga chiqdi. Proverinni fake emas, yolg'on emas. Hozir o'zinikini qo'yib beramiz. Danlarini bizga bizda bor. Hozir danlarini chiqaradigan bo'lsak, bular bu qizni o'ldirib yuborishi mumkin. O'shaning uchun faqat betini qo'yamiz. Iloji bo'lsa ekstremni holatda bu qizga yordam berishimiz kerak. Bilmayman, hozir bizda resurs hech narsa yo'q. Konsulsiyaga chiqqan ekan, bilasizlar nima bo'lishini. Shuning uchun hammadan uzr so'rayman. Ko'proq like bosinglar, spetslujba, O'zbekiston spetslujbasiga, MVDga, militsiyalariga. Mana shu hozir ko'ryapsiz, ariza sifatida arizamizni qabul qiling. Mana bu ariza, yana bir aytaman. Pismin emas, usni ariza. Yordam beringlar konsulsiya Hindiston konsulsiyasiga, O'zbekiston fuqarosiga. Ertaga yana ham to'shinroq qilib prima translyatsiya qilib olishga harakat qilaman. Uzr hammaga. Yana bitta Samarqanddagi u mayli uzunaqa qizlar juda ko'p. Hozir birinchisini bu ekstrenini qutqarib olaylik, keyin qolganini boshqa odamlarnikini aytamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. O'roza bayramlaringiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. O'zbekiston ahli va butun musulmon xalqi sog' salomat bo'linglar. O'zingizni tanishtiring. Men Allamova Tamara 1990 yil tug'ilganman. Qayerdansiz? Men Urganch shahri Amir Temur jamoat xo'jaligidan. Oilalimisiz, sudlanmaganmisiz? Oilaliman, sudlanmaganman, bitta qizim bor. Qachon keldingiz Hindistonga? Yanvarning 4-ida kelganman. Nima maqsadda kelgansiz? Bitta qiz dugonam ishlaysan, opamni nimasiga, farzandiga qarasan, shu uy ishlariga xizmatkorlik qilasan dedi. Mayli deb kelgandim. Nima bo'ldi kelodingiz? Keyin debdi dedi, unaqa ish yo'q dedi, shunaqa ish bor dedi. Keyin majburlab nima qildi? Do'posladi, qamab qo'ydi. Narsalarim tortib olib qo'ydi, pasport, viza, hamma narsam bor edi. O'shalarim tortib olib qo'ydi. Kerakli narsalarimni men uydanga qochdim. Qochib, tentirab, daydib yuribman Indiyada. Ha, Hindistonda qayerdasiz? Hozir Dehli shahrida. Kim degan? Dehliga kelganman. Qishloq joylarda yuribman hozir.
Nima xohlaysiz endi? Maqsad nima? Uyga ketishni xohlayapman. Uyga ketishni qanday yo'li bor ekan deb sizdan yordam so'rayapman shunga sizdan. Murojaat qilishingiz. Maslahat bering. Ha, maslahat bering dedim. Ha, u sizni hujjatlaringizni olib qo'ygan ayolni taniysizmi? Ha, taniyman. U bizdan bo'ladi, shu bizning shahrimizdan. Urganchdanmi? Ha. Ismi nima, familiyasini bilasizmi? Ismi, familiyasi qanaqadir. Fazilat ismi. Bitta qizchali bo'ldi shu men kelganimda, shu qiz men kelgan kuni ertangi qizchali bo'ldi. Yili 1992-yil. Yosh qiz. Yosh qiz. Xorazmda qayerda? Urgan shahri nimadanda, rayonidan, Sputnik degan joyida. Sputnik degan joydan 92-yil. Ismini nima dedingiz? Fazilatmi? Fazilat, Fazilat. Fazilat, 92-yil. Bu yerda u ayol nima ish qiladi? Bu ayol mamarozalik qilar ekan, qizlar ishlar ekan qo'lida. Ha, O'zbekistondan qizlar deb kelib, shu yerda sotar ekan, jalablikka majburlar ekan. Ha, u ayol bir kelganiga 7-8 yil bo'lib, bu yerda O'zbekistondan qizlar kelgan. U ayolning dokumenti ham yo'q bo'ladi. Shu O'zbekiston pasporti ham yo'q, Indiya dokumenti ham yo'q. Shu Indiyada qolib ketgan ayol ekan. Qolib ketganmi, nima qilgan? Opa-singli borib kelib turadi, opa-singlilari. Ha, ayollarni qanday olib keladi bular? O'zini xohishiga bilan olib keladimi yoki aldov yo'li bilan olib keladimi? Shu aldab, masalan, bitta qiz bor, u ham aldanib yuribdi. Tentirab u qiz bilan gaplashsam aytdi. Meni ham dedi, nimada, hotelda, gostinisada uborkachi bo'lib ishlaysan deb shunaqa qilgan. Mana necha yil bo'ladi, men ham ketolmay sarson bo'lib yuribman dedi. O'sha dedi, sen chaqirtirgan ayol meni ham chaqirtirgan dedi. U qiz ham qochib ketgan ekan, u qiz ham tentirab sarson sargardon bo'lib yuribdi. U ayol qayerda? O'zbekistonda qayerdan ayol? U ayolam bizdan, o'zlarimizdan, Urganchdan, qishloq joydan. Ismi nima u ayolni? U Nilu, yo'q, Indiramidi, Indirami shunaqa ismi. Yoshi nechida? Yoshi katta, 87-yil. 87-yil. Xohlamasa bular nima qiladi? Uradimi? Uradimi deyman? Meni shunaqa qilasan dedi, men urushdim. Keyin meni bitta bu yerda ishlaydigan bolalar bor, xizmatkor, o'sha bolalarga pul berib urgin dedi. Keyin urushdi meni. Endi meni yig'lab nima qilib o'tirganimdan keyin ikkinchi etajdan derazadan sakrab qochdim. U bolalar qanaqa xizmatkor? Shu qizlarda nima qilgan jalabxonani ahronalarimi? Ahronalari desa ham bo'ladi. Endi bu yerda o'g'il bolalar ovqat qilib, uy serib, uy tozalar ekan. O'sha ham xizmatkor bolalarda. U bolalar nima hind millatiga mansubmi yo o'zbekmi? Hind, o'zbek bolalar yo'q bu yerda, hind bolalar. Hind bolalarda? O'zbekistonga ketishingiz uchun hozir pasportingiz yo'qmi? Hech nimam yo'q. Shunga men nima qilishim bilmayapman. U bu yerda qonun bor ekan, viza o'tib ketgandan keyin katta shtraf to'lashgan ekansiz. Bilet olish kerak. Nima qilishim bilmasdan har kun o'tiribman, o'ylanib nima qilishim bilmasdan. Shtraf to'lardi deyishadi, qamab qo'yishadi deyishadi, bilmadim. Hali hech kimdan so'rab ko'rmadim, shunga sizga murojaat qilgandim. Siz qo'rqmang, O'zbekiston konsulligiga murojaat qilmadingizmi Dehlida? Yo'q, bir kuni qildim, gurbe qilib javob berishmadi. Sizga savolingizga javob bermadi, telefonda olmadi. Telefonni u kun bo'yi telefon qildim, ko'tarishmadi. Keyin undan oldingi kuni telefon qildim, bitta ayol oldi o'zlarimizdan. Ayol to'g'ri javob bermadi adresni. Ketma to'g'risini ayting deb gurbe qilib qo'ydi. Adresni bilmasam, o'zbekka tushuntirsa bo'ladi-yu, tushuntirgani yo'q. Siz bilan qanday bog'lanish mumkin Hindistonga borsam? Meni nomerlarim bor, WhatsApp'im bor. Imo nomerlaringiz. Shu nomerlaringizni aytib bera olasizmi?
Atıp beraman, 94, 95, 177, 90. Mizi tekrarla varin yana bir kotor. Dolgan yıllar izme. İsim, Allama Tamarahan, 1990 yıl. Allama Tamarahan, 90 yıl dolgan size. Ne için çıkı çizlo da? Ha, ha. Çizlo izaydı? Kaç çizlo? 19. noyabr. 19. noyabrda dolgan size. Ha. Sizga hozir nima qilib ko'ramiz, surishtirib, boshlanmoq turibdi. Yordam qilib O'zbekistonga jo'natib yuboriladi. Siz telefon qilsa, tayyor ketishga rozisiz-da? Xo'p, tayyorman, ha.